Bugun biz Pusanni Chagalchi bozoridamiz. Bu yerda biz yemoqchi bo'lgan taomlar hali tirik. Bu yerda baliqni rasmga qarab tanlamaysiz. Uni ko'zingiz bilan ko'rasiz, qo'lingiz bilan ushlaysiz. Koreyada yangilik shunchaki gap emas, bu qoida. Qo'limda 8 oyoq. Bu bir necha daqiqa oldin tirik edi. Hozir bu bo'lingan holda qo'limda turibdi. Buni hozir men yeb ko'raman. Bu hali ham qimillayapti. Qo'rqyapman yeyishga. Akuna Matata. Bu florama o'rtaman yon-yon. Chagalchida ovqat yashirilmaydi. Bu yerda hamma narsa ochiq. Nima yeyotganingizni bilasiz. Bu koreys ovqat madaniyatining asosi. Bu bozor oddiy savdo majmuasi emas. Bu bozor tarix bilan yashaydi. Urushdan keyin odamlar shu yerda tirik qolgan. Dengiz odamlarni boqqan shu yerda. Koreyada urush paytida Pusan vaqtincha poytaxt bo'lgan. Minglab odamlar shu shaharga kelgan. Chagalchi ularni oziq-ovqat bilan ta'minlagan. Shu sabab bu joy koreyslarga juda yaqin. Bu bozorda sotib olgan balig'ingiz darrov tozalanadi, darrov tayinlanadi. Kutishdigan narsa yo'q. Bu ochiqlik koreys madaniyatining bir qismi. Ovqat bu faqat ta'm emas, bu ishonch masalasi. Shu sabab hammasi ko'z oldingda qilinadi. Chagalchi Pusanning yuragi. Bu joyda shahar nafas oladi. Bozor, port va dengiz birlashadi. Bu joysiz Pusan boshqacha bo'lar.